Assalomu alaykum hurmatli Modernist kanalining kuzatuvchilari. Bugungi videoyimizda Toshkent shahar, Shayxontohurda joylashgan Qo'ydon mahalladagi yangi novostroyka bilan tanishtirib o'tamiz. Novostroykamiz 6 qavatli. Hop, xonadonlarimiz, sotilgan xonadonlarimiz 4-chi qavatida joylashgan. 3 ta yonma-yon, ikkitasi 145 kvadrat metr, bittasi 116 kvadrat metr. 3 xonadan, hop, o'zingiz yashash uchun qurilgan. Har bitta xonalarni detallik olib berishga harakat qilamiz. Xonadonimizni zalda turibmiz, ko'rib turibsizlar, juda katta, shinam zali. Bundan tashqari, o'sha ratsionni tendensiyalar ham juda katta, mehmonxonalar ham, xoli ham, koridor ham juda shinam, katta, juda kichkina emas, 145 kvadrat metr, o'zingiz bilasizlar. Lokatsiyasi juda yaxshi joyda joylashgan, Qo'ydonda, Qo'ydon mahallada, uni o'zingiz yaxshi bilasizlar. Oldida masjid bor, yangi qurilgan masjid, Eko bozor bor, yaqin tushdi, Beruniy metro ham oldida. Katta balitsa ham bor, balitsaga ishga tushmasa, lekin oldida balitsalar ham bor, bog'chada, maktab, yonida. Hop, endi xonalar bilan bitta tanishtirib o'tib ketamiz yana. Mana xonadonlarimizni tanishtirib o'tdik. 3ta xonadon, ikkitasi 145 kvadrat metr, bittasi 116 kvadrat metr. Narxlari juda chiroyli narxlarda. Past egalarining nomerini qoldiramiz, bemalol telefon qilib, batafsil ma'lumotni ham olsalar bo'ladi. Modernist kanaliga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.